RDMS. Agar sizlar Qozog'istonga kelmoqchi bo'lsanglar, Toshkent shahridan bu shaharga eng yaqin shahar Shimkent shahri hisoblanadi. Hozir biz Qoplonbek postidan o'tdik va Shimkent shahriga ketyapmiz. Oralikdagi masofa где-то 100 kilometrni tashkil qilyapti. Men Kobaltga gaplashdik. Aka 6000 tangaga bizani olib borib qo'yaman dedilar. Bu bizani pulda 150 ming so'm bo'ladi va safar davomiyligi 1,5 soat tashkil etadi. Hamma davlatda o'zini pul birligi bor. Hozir mana so'mni tangaga biz almashtirdik. Mana ko'rishimiz mumkin. 10 mingtalik, 5 mingtalik, 2 mingtalik. Xo'p, yana mana bitta 1000 so'mlik pullari bor ekan. Unaqa ko'p pul almashtirmadik, chunki har doim bilishimiz kerak bo'ladiki, chegarada kurs unaqa yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun sizlarga maslahatim pulni borgan joylarda, aeroportdan, vokzaldan yoki chegara postlaridan uzoqroqda, ya'ni shahar markazida maydalaganinglar sizlarga ancha выгодно bo'ladi. Xo'p, hozir Qozog'istonning Shimkent shahridamiz. Avtobusga chiqishimiz kerak bo'lyapti, lekin bizani viza karta nimagadir qabul qilmayapti. Hozir kontrolyor opadan so'rasak, shtrafi o'zbek so'midan 250 ming so'm dedilar. Birinchi martaga bitta to'lamasangiz 250 ming so'mga azob bo'lasiz. O'shaning uchun botga kelishdan oldin o'zligining spesial предложениялari bor ekan. Pastda yozib qo'yamiz otini. O'shan bilan kelib to'lov qilishingizni so'rab qolamiz. Bo'lmasa 250 ming so'mga azob bo'lasizlar. Mana hozir bizani avtobus kelyapti. Yana to'lamasdan yurishga majburmiz, chunki bizani karta o'tmayapti. Uzr sizlardan. Bu kim edi bu? Qodir Ali? Kirildingizmi? Yo'q, aka. Nima, o'z bo'yamasmi? Pardozsiz meni ko'rishingni xohlamayman. Xo'p, Qozog'istonda yo'l kira narxi O'zbekistonnikidan ozgina qimmat ekan. 70 tanga ekan. Xo'p, bizani pulda 1850 so'm bo'ladi. Lekin avtobuslar yaxshi, kichkina, bizanikiga o'xshagan unaqa katta avtobus yo'q. Chunki menimcha bunaqa talab o'zi bo'lmasa kerak. Lekin Shimkent shahri Qozog'istonda aholisi jihatdan 1 milliondan oshiq. Oldimizda qurilishiga salkam 10 yil vaqt ketgan oppoqina masjid turibdi. Xo'p, Saidjon qori jome masjidi ekan. Minoralariga e'tibor berishingizni so'raymiz. Minoralari balandligi har bittasi 63 metrdan ekan. Bu payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning yoshlariga ishora qilar ekan. Qozog'istonga, Shimkent shahriga keladigan bo'lsanglar, sizlar albatta bu masjidga kelishinglar kerak. O'zingizlar ko'ringlar. Allohu akbar, Allohu akbar. Xo'p, Qozog'iston masjidlarida tadbirlar uchun alohida joy qilib qo'yishibdi. Hozir bitta kichkinagina bolachani olib kelishdi. O'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga takbir etib, ismini, sizni ismingiz Abdulqodir deb aytishdi va bu tadbirni o'tkazish uchun oila a'zolari ham kelgan ekan va ular bilan alohida zalda ichkarida bir chiroyli tadbir o'tkazishdi va bu masjid hududida shu narsaga sharoit yaratilgan ekan. Juda ham qiziq. Xo'p, sayohat qilish uchun eng kerakli narsalardan bittasi bu internet. Chunki internetsiz siz boradigan joylaringizni, lokatsiyani, даже boshqa tilni bilmasangiz, uni perevod qilishga ham juda ham qiynalib qolasiz. Xo'p, biz internet uchun Qozog'istonda Beeline operatoridan foydalandik. Bizga bu 89 mingga tushdi va ichida yetishligi bo'yicha 30 gigabayt bor ekan. Hozir mana yoqib ko'rdik, internetda ishlashi juda ham zo'r. Orqamizda mana sum turibdi. Hozir bu joyga ham kelganlar bor. Bilsanglar, kommentariyada kelgan bo'lsanglar yozib qo'yinglar. Naryoqda bo'lsa hozir Yunusoboddagi Mega Planetni bilasizlar. Birinchi bo'lib shu yerda ochilgan ekan Mega Planet. Ochilganiga buni taxminan 15 yil, 20 yilga yaqin bo'lgan ekan. Juda ham chiroyli joylar. Shimkentdagi hamma o'zbeklarga salom aytib qolamiz. Sog' bo'linglar. Bu yerda Magnum degan supermarket bor ekan. Bizda ham bir marta ochilib bunaqa yaxshi yurmadi, lekin bu yerda assortimenti zo'r ekan. Pastda narx-navolarni, oziq-ovqat mahsulotlarini qo'yib chiqamiz. Toshkent bilan qanchalik farq borligini o'zingizlar ko'rasizlar. Ikkita olsam normalniy bo'ladimi?
juda ham katta. Bizani korzinkaga o'xshaydi. Tovarlar terilishli juda ham chiroyli qilib qo'yibdi. Mana hozir bir ikkita narsalar oldik uyga. Assalom. Ervot. Xo'p, narx-navolarni tushunishinglar uchun hozir men bitta dona kolani ko'rsataman. Shu bilan narx-navolarni tushunib olasizmi? Xo'p, bu yerda 665 tanga ekan 1 litrli kola. Bu bizani pulda 17 ming bo'ladi. Shu bilan общий narx-navolarni solishtirib ko'rsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum, bratim, qandaysiz? Xo'p, Zapark to'g'risida, Shimkentdagi Zapark to'g'risida nima deya olamiz? Xo'p, juda ham katta maydonga ega ekan va ichida o'zini 3 ta sun'iy ko'li va hududi juda ham kattaligi bilan ajralib turadi va o'rmonning ichida joylashgan ekan. Hayvonlarni ham ko'rishimiz mumkin. Yana ko'p hayvonlarni ochiq maydonga qo'yib yuborishgan ekan. Ularning harakatlanishi juda oson. Chunki issiq paytlarda bilasizlar, hayvonlar hidlanib ketadi. Shunda katta ochiq maydonda yursa, bu narsadan qochish mumkin. Juda ham chiroyli. Kirish uchun bilet narxi biza 20 ming so'm to'ladik. Alile, maleli lao buani gelao, amamali wa duela gao, nema duela duela lao. Alile, maleli lao buani gelao, amamali wa duela gao, nema duela duela gao. Men seni ko'ryapman. Qarab tursanmi? Aytdi. Chiroyliligini qaranglar, qushni bemalol odamlarning orasida qo'rqmasdan yuribdi. Biz hozir Qozog'istonning Shimkent shahridamiz. Menga juda ham bu park yoqdi. Nomi Dendra Park. Kirish uchun atiga 5 ming so'm to'ladik va tabiat, kislorod, mazza. Har bir yurtda o'zini qahramonlari, sarkardalari bo'ladi. Hozir bizda Qozog'istonda Beydibek degan inson uchun juda ham katta joy ajratilgan ekan. Xuddi bizani skverdagi Amir Temur xiyoboniga o'xshagan. Hozir men sizlarga juda ham chiroyli manzarani tepadan ko'rsataman. Mana Bo'tta shahar xuddi kaftagidek ko'rinib turibdi. Va bu tomonimizda bolalar uchun o'yingoh qurilgan ekan, pastda Zapark bor. Chap tomonimizda eski shaharni ko'rish mumkin. Va bu qozog'istonlik mehmonlarni juda ham xursand qilyapti. Biz bu yerga kelganimizdan xursandmiz. Bugun bu yerda ikkinchi kunimiz. Vaqtimiz xuddi 1 soatda o'tgandek o'tyapti. Hozir mana kech bo'lishiga qaramasdan chiroyli bitta maydonga keldik. Yaqinda Toshkentda mana shunaqa video qo'ygandim, mustaqillik maydonida. Bu yerda ham Ikkinchi jahon urushi askarlarni o'tganlarni bir xotirlab juda ham bir chiroyli joy qilib qo'yishdi. Mana oldimizda har doim yonib turadigan olovni ko'rishimiz mumkin. Bu nafaqat olov, bu xotira o'tganlarni, odamlarni hali ham bir qalbidaligini tasdiqlovchi bir belgi deb bilamiz. Urush shunaqa bir yomon narsaki, odamlarni xuddi bir xazon yong'in chiqqanda qo'l quruq baravar yongandagi yosh qarini juda qiynaydigan bir, xullas o'zi sizlar meni tushundinglar. Hozir mana oldimizda Ikkinchi jahon urushida qatnashgan odamlarni marmar toshga ismlarini o'yib yozib chiqishibdi. Atrof ko'rishingiz mumkin. Ularni ismlari juda ham ko'p. Hozir shunaqa bitta joyga keldik. Bu joy Toshkentdan uncha uzoq emas. Atigi 100 kilometr. 1-1,5 soatda kelsanglar bo'ladi bu yerga. Qo'rqamiz, ko'llar qaranglar chiroyliligini. Bu joy Shimkentda joylashgan Dendra Park bog'i va kirish uchun biz atigi 5 ming so'mgina to'ladik. Bunaqasini qayerdan topish mumkin? Faqat Shimkentdan. Menga toza
havo kerak. Toza havo? Toza havo tiqilib yotibdi. Ha? Yana nima kerak? Quyosh kerak. Quyosh bor-ku quyosh. Hop, yana nima kerak? Bulut kerak. Bulut bo'lmasa, Yo'q, bulut bo'lmasa bo'lmaydi. Kichkina bo'lsa ham kerak. ana bulut bo'ladimi? Qani? Ana. Ha, bo'ladi. Ha, yetdi bu, top beraman deb. Hozir bitta kichkinagina ko'lga keldik. Bu yerda chiroyli baliqlar bor ekan. Hozir baliqlarga ovqat beramiz. Voy, kim aytdi dinozavrlar o'lib ketgandi? Mana yurishibdi mana bu yerda. Yeah, we got one right here, Sheffield.